Assalomu alaykum, hurmatli kanal a'zolari, barchangizga xayrli kechasizlari. Ko'pchilik voy, qanday savol javob qilasizlar? Profkusda va hokazo deya savollar bergan uchun mana bu yerda yosh bo'lajak shogirdimiz bilan savol javob jarayonimizni ozgina syomka qilib jo'natamiz. To'g'risi, savol javobdan meni suhbatimdan ko'pchilik o'ta olmadi. Uni sababini keyin tushunib olasizlar. Xo'p, bu yigitni ismi Bahriddin deb olimjon bo'ladi. Turkiyada hozir yuribdi-kan. Xudo xolasa Ashxobodan turib profkusga qatnashmoqchi va hozirgi paytda mana suhbatda. Xo'p, azizlar mana ko'rdinglar. Mana mana shu inson xudo xolasa shogirdimiz mana. Bu bolaga tez orada yangi bilimlarni o'rgatib, inshaalloh o'sha bir oyda qolib qolmasdan men mana shu bolani zo'r normal raskobka qiladigan holatga keltiramiz albatta Allohning yordami bilan. Buni sizlarga bonus qilib ko'rishinglar uchun kerak bo'lsa shunaqa bir imkoniyat qilib beramanki webinar orqali bonus qilish orqali mana shu shogirdimdan tekin raskobka olish imkoniyatiga ega bo'lasiz inshaalloh. Xo'p. Ko'rishguncha xudo xolasa mana bitta shogirdlarni chiqaramiz. Maqsad juda katta. Uni hammadan maqsad qo'yadigan bola emasman. O'shaning uchun zinapoyani birinchisidamiz. Xudo xolasa umrim davomida 1 millionta shogird yetishtiraman deb maqsad qo'yganman. Inshaalloh sekin-sekin bo'ladi Allohning yordami bilan. Salomat bo'linglar. Avvalambor, assalomu alaykum, hurmatli The Secret Official kanali a'zolari, muxlislari. Mana bugun menga Allohimdan bir ajoyib tuhfa inom etildi. Ya'ni bugun men raskobka oldim. Bundan juda ham baxtiyorman. Va shu raskobka olganimdan so'ng natijalarim men o'zim hozir shok holatidaman. Ya'ni Tohirjon aka Esonov shogirdlari Olimjon akadan men raskobka oldim. U insonga men juda ham chuqur minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Alloh menga shu insonni sababchi qilib qo'yganidan beadad beimkon shukrlar deyman. Shu insonga ularni tarbiyalagan ota-onalarga ming rahmat. Va ular men bilan ishladilar, meni bloklarim ustida ishladilar. Raskobka jarayonigacha menda ko'p, juda ham ko'p muammolar bor edi. Juda ko'p onam bilan chiqisha olmasdim, o'zimni qabul qila olmaslik, stressga ko'p tushardim. Manda taqqoslash juda ham baland edi. Nimaga bunda natija bor, manda natija yo'q degan narsalar juda ham kuchli edi. Ular menga raskobka sessiyadan keyin ular menga tushuntirdilar. Hammasini tushuntirib, men juda ham zo'r angladim u narsani va raskobka sessiya tugagandan keyin uydan chiqsam, onam keldilar. Onam kelib endi shunaqa xursand. Men onamni xursand bo'lishlarini juda ham xohlardim va kamdan-kam xursand bo'ladilar, lekin har doim unaqa emas. Keyin ular bilan, onam bilan chiqsam, onam keldilar, ular menga o'tirib shunaqa yaxshi gapirib, buvijonim ham bor edilar. Menga qizim, qulog'ingni tilla ziraging ham yo'q ekan deb tilla zira sovg'a qildilar. O'zim hayronman. Hech qanaqa bir tug'ilgan kun emas, hech qanaqa bir bayram emas. Keyin nima yegin kelyapti? Nima yegis kelyapti oyijon deb menga pul berib yubordilar, bu anaqa grillga jo'natdilar. U yerga borganimdan keyin ham shunaqa ishlarim o'ng bo'lib ketdi. Keyin onamni klientlari o'zlari savdo bilan shug'ullanadilar. Klientlari ham tashakkur sifatida oldimizda yangi grill xona ochilganda, shu yerdan grill olib tashakkur etibdilar. Shunda shunaqa xursand bo'ldilar, uni olib keldim. Kelayotganimda endi opajonim bilan, ammamni qizlari bilan xafagarchilik bo'lib qoluvdi, gaplashmaydi. Keyin o'zlari meni yo'ldiringni telefon qilib, Shirin qaydasan deb gaplashib, o'zlari meni shunaqa bir chiroyli gaplashdi, o'zim ham hayron qoldim, tavba qildim o'zim, shok holatidaman. Agar bitta blogimni ustida ishlaganlarda shuncha natija olib bersalar, men bilmadim. Hamma blogimni yetsalar, men juda ham bir zo'r jarayon bo'ldi.
Men buning uchun Olimjon akamga juda ham katta rahmatimni aytmoqchiman. Shu insonga Alloh barcha niyatingizga yetkazishini va meni ustozimni shu darajaga yetkazgan Tohirjon akaga juda ham rahmatimni aytmoqchiman. Juda ham katta rahmat. Haqiqatan ham o'z ishini ustasi insonlar ekan. Men bugun angladim, bu narsa haqiqat ekan. Men bu narsaga ishonmagandim. Juda ham bugunman, juda ham xursandman. Allohga beadad shukr. Rahmat. Assalomu alaykum, Olimjon aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Sizga kechagi o'tkazgan raskopga darslar uchun, sessiya uchun rahmat aytmoqchiman, minnatdorchilik bildirmoqchiman. Mendagi shu atrofimdagi odamlarga, insonlarga nisbatan bo'lgan kuchli g'azab, nafrat, noto'g'riligini o'zimga, ishlarimga, salomatligimga naqadar ziyonligini tushuntirib qo'ydingiz. Buni endi men bilmagan ekanman, rahmat. Kechagi darsdan keyin juda yaxshi, hech qanday tashvishsiz yaxshi dam oldim. Ertalab bir o'zgacha ruhiyatda, o'zgacha bir inson bo'lib uyg'ondim. Hozirgacha ham juda ta'sirlandim, hozirgacha ham shu kayfiyatda, shu ruhiyatda yuribman. Katta rahmat. Salomat bo'ling. Rahmat ustozlaringizga, ota-onangizga rahmat, tarbiya qilgan sizga juda ham rahmat. Rahmat Olimjon, salomat bo'ling.